Yordam! Yordam! Aka, mana shundan solib beraymi? O'zim ekkanman, zo'ri bu. O'zbek men! Bananlar bor. Tirikchilik qilgani ham qo'ymaydi bular. Boryapman. Aka, hozir 5 minutda qaytaman. Qiz bola boshing bilan hech kim yo'q joylarda nima qilyapsan? Nima bo'ldi o'zi? Pulimni bermadi. Nima? Yo'q, sumkamdan olgan pulni qaytib bermadi. Ha, ketaver, o'zim hal qilaman bu yoqni. Gunohga botdimmi deb o'ylabman. O'zbekmen, menga yordaming kerak. Bugun seshanba, meni dam olishim. Supermenga telefon qilinglar. Bu yoqdan seni hech kim topolmaydi. Baqirma. Yordam! Yana senmi? Sen kimsan endi? Sen ham ulardanmisan? Hozir baqiraman. Yo'q, men o'zbekmenman men. Sen o'zbekmen emassan. Ye, o'zbekmen? Ha, men ularni chalg'itish uchun xol qo'yib keldim. Seni qutqaraman. Faqat baqirma, qo'lingni yechaman. Ey, mani yana pulimni bermadi ular. Ey, Yo'q, yana noto'g'ri tushunasiz. U mani o'zimni pulim edi. Do'ppim qani? Do'ppingizni yuvgandim, qurimabdi. Bu yerdan seni hech kim topolmaydi. Qutqara olmaydi. Tushundingmi? Ey! Qo'yib yuborlaring uni. Ye, o'zbekmen? Yana senmi? Yana sen. Faqat seni qutqaryapman. Uyingda o'tirsang bo'lmaydimi? Ye, sen qoraqalpoqmisan? Qalpog'im yo'qilgan ekan, shunga bunisini kiyib keldim. Qo'yib yuborlaring. Yo'q. Nima dedim? Ketdik. Yo'q, bular hali mani pulimni bermadi. Ey! Lekin bu safar to'g'ri o'yladingiz. Ey! Ha? Otang elektrosvetda ishlaydimi? Yo'q, e. O'chir bo'lmasa bularda. Xo'p, nima yubileyingizga tushgan zarchoponni kiyib oldingiz? Ishing bo'lmasin, tushundingmi? Yangi chopon olaman men pul ketkazib. O'chir! O'g'lim, Ha, dada. hali suv ta'minotida tanishing yo'qmi? Yo'q, nimaga? O'chir agar men buni! Ertadan bir haftada bir cho'milasan. Ertalabki tuxum, obedga maslava. Nima qilyapsiz, dada? Hisob kitob qilyapman. Shu kunlarda juda ko'p.